Nega Alisher Navoiyni 5 asrdan beri so'z mulkining sultoni deb ataymiz? Uni buyuk qilgan narsa faqat g'azallari emas. Mana, tarixiy manbalarga tayanadigan 5 ta haqiqat. Birinchidan, u turkiy tilga yashash huquqini berdi. Navoiygacha bu tilda jiddiy asar yozish mumkinligiga ko'pchilik ishonmasdi. U esa turkiy tilning cheksiz imkoniyatlarini butun dunyoga isbotlab berdi. Ikkinchidan, u haqiqiy diplomat edi. Fors tili hukmron bo'lgan davrda Muhokamatun Lughatayn asari bilan o'zligimizni, tilimizni himoya qildi. Bu shunchaki kitob emas, bu o'z davri uchun buyuk madaniy jasorat edi. Uchinchidan, Navoiy yirik siyosatchi edi. U Husayn Boyqaro saroyida adolatli qarorlar qabul qilinishiga sababchi bo'lgan. U shoir bo'lish bilan birga imperiya poydevorini mustahkamlagan arbobdir. To'rtinchidan, u faqat g'oyalar bilan cheklanmagan. O'z mablag'i hisobidan 300 dan ortiq madrasa, ko'priklar qurdirgan. Ya'ni u xalq turmushini o'zgartirgan amaliy bunyodkordir. Va eng asosiysi, uning mavzulari o'lmadi. Sevgi, adolat, ilm va inson qadri. Navoiy yozgan satrlar oradan 500 yil o'tsa ham bugun bizga yo'l ko'rsatmoqda. Navoiy bizning o'tmishimiz emas, u bizning o'zligimizdir.